Assalomu alaykum, assalomu alaykum, akalar, ukalar, opalar, singillar, musofir yurtda yurgan musofirlarim, O'zbekistonga, Toshkentga kelmoqchi bo'lgan ukalarimizga Sankt Peterburg shahrida hamda Moskva shahridan to'g'ridan to'g'ri reyslarimizni sizlarga tavsiya qilamiz. Reyslarimiz hozirda har kuni amalga oshirilyapti. Ketmoqchi yoki kelmoqchi bo'lgan ukalarimizga ishonch nomerlar ekranda. Xohlasanglar, O'zbekiston nomeridagi WhatsApp orqali murojaat qilinglar. Xohlasanglar, российский nomerdan прямой, to'g'ridan to'g'ri murojaat qilsanglar bo'ladi. Hamma bergan savollarga javob beriladi. Bizda nafaqat O'zbekiston fuqarolari, Tojikiston, Qozog'iston fuqarolari ham o'z joylarida shunday комфортабельный avtobuslarda band qilib ketsangiz bo'ladi. Avtobuslarimiz qulayligiga keladigan bo'lsak, konditsionerimiz bor, зарядный устройство miz bor. Avtobusda uchtadan водитель bo'ladi. Har 3 soat, 4 soatda водитель lar almashadi. 2,5-3 soatda avtobus manzilga yetkazib qo'yadi. Moskvadan Toshkentga to'g'ri. Bemalol murojaat qiladi. Без dokumentlarga iloji boricha dokumentlarni yurishga harakat qilinglar, lekin mabodo dokument qilishga успеть qilmagan bo'lsanglar, sizlarga российский nomeridagi avtobuslarimizni tavsiya qilamiz. Без muammo yetib olasizlar, без депорт yetkazib olib borishga harakat qilamiz. Sumkalarga keladigan bo'lsak, har bir yo'lovchiga 65-70 kilogramgacha yuklar olsanglar bo'laveradi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.